Assalomu alaykum, Termiz uy savdosi aziz obunachilari. Termiz shahar sohildan ko'rib turganingizdek 13-maktabning qarama-qarshisidan 4 qavatli uylarning 2-qavatida umumiy maydoni 52 kvadrat bo'lgan tayyor 3 xonali uyimiz sotuvda. Tezda shoshilamiz. Hozirdan videoga bitta like tugmachasini bosib, Termiz uy savdosi kanaliga obuna bo'lishni unutmang. Ko'rib turganingizdek 2-qavatga chiqib oldik. Koridordan kelishimiz bilan to'g'rimizda 3 ga 4 bo'lgan ikkita xonasi, o'ng qo'limizda oshxona, chap qo'limizda esa dushovoy hisoblanadi. Kirib kelishimiz bilan ko'rganingizdek yorqin aboylar tanlanilgan. Bu yoqda ko'chaga qaragan xonasi. Eng asosiysi g'ishtlik uylardan bo'lyapti. Chap qo'limizda esa oshxonasi. Gaz, suv, svet, kanalizatsiya aslo muammo yo'q. Narxi aynan siz uchun 340 million so'm deb baholandi. Yanada kelishadigan joylari mavjud. Chap qo'limizda детский xonasi, bu xona ham chiroyli aboylar tanlanib, yaxshigina remontdan chiqarilib qo'yilgan. Bunaqa variantlar kamdan kam chiqishadi, aziz obunachilar. Tezda shoshilamiz. Chap qo'limizda aytib o'tganimizdek dushovoy bilan hojatxonasi birgalikda bo'lishgan, alohida ajratib qo'yibdi, aristonlar qo'yilgan. To'g'rimizda esa bitta spalni xonasi, buni ham ko'rib chiqamiz. Ko'chaga qaratilgan konditsionerlar qo'yilgan, aziz obunachilar. Bog'lanish uchun nomer 99 kodi bilan 716 53 78. WhatsApp, Telegram, Imo hammasi ishlaydi.